Organizm va psixika hayotda ketma-ket zarba olursa. Organizm va ruhiyat ana shu zarbalarni yengmaganligi haqida xulosa chiqarursa. İşxona yomon, ko'cha avtobusi yomon, o'zim yomonman, menga gapiruvchilar yomon, ovqatim yomon, hazm bo'lishi yomon. Mana shu stres. Inson o'zini streslardan himoya qilar ekan, hayotga moslashishi ham noqobil bo'ladi. Ya'ni stresdan o'zini olib qochgan odam ana shu hayotidagi voqea hodisalarni yenga olmaydi. O'zini ojiz, muruvvatlidigan, muammoni yechishga qurbim yetmaydi, muammolar ko'payib ketdi deb nolish va noligandan keyin agressiya holatiga o'tadi. Mana shu stresslarni ketma-ket paydo bo'lishi insonda nevroz holatini paydo qiladi. Nevroz nima? Nevroz mana shu ketma-ket bo'layotgan stresslar oqibatida hayotga moslasha olmasligi holati. Bu nevroz deyiladi. Mana stres. Ketma-ket siz hayotingizda bo'layotgan voqea hodisasini stres deb baholadingiz. Siz shunaqa deb baholadingiz. Aslida u bo'layotgan voqea hodisa xolos. Hammaning hayotida shunaqa voqea hodisa bo'lyapti. Ammo siz har safar uni og'ir ahvol, og'ir zarba, og'ir yengib bo'lmas voqea deb baho beryapsiz va moslasha olmayapsiz. Mana shu nevrozga olib keladi. Nevroz nima? Tushunarli tilda aytganimizda, inson tashqi dunyo bilan chiqisha olmaydi. Tashqi dunyoga urush e'lon qiladi. Avtobus kelmasligi yomon, probkada qolib ketish yomon, boshliq baqiraveradi yomon, farzand seni tushunmaydi, sen unga qancha yaxshilik qilganingni bilmaydi yomon. Mana shu yomon, yomon, yomon degan narsalarni ketma-ket aytib, shular bilan chiqisha olmay, o'shalar bilan murosa qila olmay, muzokaraga bormaganingizda tashqi dunyoga urush e'lon qilasiz. Mana shuni oti nevroz. Stress surunkali bo'lsa, u nevrozga olib keladi. Inson tashqi dunyo bilan chiqishmaganida ichki konflikt paydo bo'ladi. Ya'ni azobli hayot, azoblayotgan yonimdagi inson, azoblayotgan yonimdagi hamkasbim, azoblanayotgan meni tushunmayotgan meni davolamoqchi bo'lib meni davolamayotgan shifokor, meni yo'limda yurib sirim deb bilib meni aldayotgan palonchi va hamma bilan ichki konfliktga borasiz. Avvalo ichingizda konflikt bo'ladi. Mana shu ichki konflikt stresslar oqibatida paydo bo'lgan ichki konflikt yana bir qator og'ir holatlarda olib keladi. Ya'ni nevrozdagi og'ir holatlar. Bu tushkunlik, bitta yomon narsani o'ylaverish, kechirolmaslik, ko'ziga odamlar yomon ko'rinib ketishi, ko'z uchish, yelkani uchirish, qo'li bilan tirnog'ini tishlash, sochini qashlab tashlash, terisini qonab ketguncha qashlash, tishini g'ichirlatish, burni tortaverish, ovqat juda ko'p yeyish, ovqat kam yeyish, kayfiyati yo'qligi, jahl qilish, yomon tushlar ko'rish, bitta xonaga qamalib olish,
o'tayam baland ovoz bilan musiqa eshitish yoki umuman musiqa eshitmaslik, moshinani ham boshqarishni xohlamaslik, qo'l oyoqlar uchib ketishi, qotib qolishi hiç ismiydi. Me'yordan ortiq xurrak tortadi, ko'p uxlaydi yoki uxlamaydi. Bosh aylanaveradi, ko'krakda, yurakda qandaydir og'riqlar paydo bo'laveradi, dori ichgisi kelaveradi, dori ichishdan qo'rquveradi, kasalman deb o'ylaveradi, kasalligini hech kim topavermaydi. Muomalada albatta bir urushib qoladi kimgadir, aroqga, tamakiga, internetga qochib ketish holiydi. Kimidir sevib qoladi, kutib o'tiraveradi, sevgisi yo'qolib qolganda lomkaga tushadi. Qichoq tutaveradi, ko'pesini uradi, besabab kekiraveradi, xo'rsinaveradi, xotirasida bitta gapni gapiraveradi. Va albatta bu insonlarda o'zini yomon ko'rish degan narsalar paydo bo'ladi. Tomoqda bir narsa turgandek bo'ladi ko'pchiligida. Mana shu stress va stressda oqibatida paydo bo'lgan nevroz.